assalomu alaykum aziz do'stlar sizlar bilan do'stlik tv va men jahongir berdiqulov bugun biz sizlar bilan svethoma uch d video darsligimizning uchinchi qismida ko'rishib turibmiz bugun biz sizlar bilan uyimizning ikkinchi qavatini hamda tom qismini qanday yopishni o'rganamiz demak boshladik do'stlar men ushbu dasturdan hozirda foydalanmayman foydalanmay qo'yganimga ham ancha vaqt bo'lgan dasturdagi biroz kamchiliklar uchun va və... biroz o'xshamay qolgan dizayn uchun sizlardan uzr so'rayman ammo dasturga yaxshilab mehr berib ishlasangiz juda judayam chiroyli loyihalarni amalga oshirsa bo'ladi albatta dastur kattaroq loyihalarni qilganingiz sari dastur kattaroq va kuchliroq kompyuterni talab qilib boraveradi faqatgina shu muammo ammo audtokad max kabi dasturlarga o'xshab birdaniga kuchli kompyuter sizdan so'ramaydi shusababli dasturda kichikroq loyihalarni amalga oshirsa bo'ladi uning ustiga judayam katta loyihalarni bajarish uchun judayam kuchli arxitektor bo'lish kerak va bu darajaga yetguningizcha sizda albatta kuchli kompyuter bo'ladi videolar yoqayotgan bo'lsa videoga layk like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang zeroki biz videolarda qancha ko'p laykni like ko'rsak va obunachilarimiz soni qanchalik ko'payganini ko'rganimiz sari yanada yaxshiroq va yangiroq videolarni kanalga tezroq ko'proq joylab boramiz Ad level ko'rib turganingiz bu qo'shimcha qavat degani har safar ushbu uh, bo'limga bosganingizda sizda qo'shimcha qavat paydo bo'laveradi box aynan mana shu quti yordamida siz uylarning tom qismini qurasiz bu haqida hali yana keyingi videodarsliklarda ham to'xtalib o'tib ketamiz bugungi video darsligimiz shulardan iborat edi agar video yoqqan bo'lsa videoga like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmanglar <laughs> do'stlar bizdan qandaydir yordam kerakdigan bo'lsa yoki qo'shimcha ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz video tavsifiga tushib ya'ni opisaniada qoldirilgan manzillar orqali biz bilan bog'lanishingiz mumkin e'tiboringiz uchun rahmat